Qizlar, mana biza Alem brendimizni супер эластичный kolgotkasidan hozir eksperiment o'tkazamiz. Mana ko'ringlar. И mana hozir mana shu kolgotkamiz, qaranglar, qanaqa эластичный. Mana har qancha mana shunaqa qilsanglar ham ancha munchaga bu sitilmaydi. И mana badrinni solamiz. И mana qirqib ko'ramiz. Shunaqa deyishdi, mana men ham shu eksperiment qilmoqchiman. Endi qaranglar. Mana hech qanaqa sitilgan, teshilgan joyi yo'q, ko'ringlar mana. Umuman yo'q mana. Qaranglar qanaqa zo'r.